Idish tovoq yuvishga o'tasan. Endi xizmatimni kam qiladi. Boss, nega unaqa qaror qildingiz? Viski ichadigan bo'lsang, suv qo'shma. Mazasi o'zgaradi-ku. Nega meni ichyapti deb o'ylayapsiz? Bu yerda bo'layotgan hamma ishdan xabarim bor. Xayol va harakatlaringiz, maxfiy sirlar ham. Boss, sizni sira aldab bo'lmaydi ya. Anavi donani sursangiz, ruh yordamida mot qo'yasiz. Shoh va mat. Rostdan. Shunaqa ham bo'lar ekan, ha? Ha. Ha. Birovni maslahati bilan o'ynamayman. Mana joyiga qaytardim. Siz ham bekorga aralashdingiz. Nima, qiladigan ishingiz yo'qmi? Voy, kechiring. Qani o'tirchi, Nima? o'ynaymiz. Koreyscha shaxmatni tushunasanmi? Uncha emas. Men bilan bir o'ynamaysanmi? Boshqalarga aql o'rgatib turibsan-ku. Sizni.